Dilyor siz uchun maxsus reportaj hali hayvonlar sotadigan nimadamiz. Quyonlar bo'limiga taklab kirdim-da siz uchun maxsus sotiladi. Qarang, shu bitta quyon $99 ekan shu. Qarang. Boshqacha nima boshqa degan buni. Bular uyga kiryapti. Uyini ichida ekan bularni chiqmabdi. Uyini ichida. Ha, maqa kalamishlar ham bor ekan. Ulayapti yaqin. Qorasi ham bor ekan. Lekin rangi juni juda tiniq ekan, zo'r ekan. Shuni hayvonlar sotadigan nima bu? Anaqa papugaylar, nimalar bor, boshqa hayvonlar.